ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonun talabiga ko'ra fuqaroga murojaat qilayotgan har bir ichki ishlar xodimi o'zini tanishtirishi, lavozimini aytishi kezi kelganda, agar fuqaro talab qiladigan bo'lsa, xizmat guvohnomasini ko'rsatishi kerak. Odatda yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari bilan ko'p fuqarolar to'qnashadi. Ular eng avvalo o'zini tanishtirishdan boshlaydi, keyin haydovchining hujjatlarini so'rashadi. Ama ichki ishlar tizimidagi jamoat tartibini saqlash bo'limi, shuningdek profilaktika inspektorlari bunga unchalik ham odatlanishmagan. Hududlarda o'zini tanitishni so'ragan fuqarolarni haqoratlash, ustidan kulish holatlari uchrab turar ekan. Xodimlarning qonunda belgilangan ushbu talabga amal qilmasligi sizningcha nima bilan bog'liq? Bunday holatlar Jamshid uchun men bilamanki, bilimsizlik o'zini odamlar ustidan ustun qo'yish degan. Bir narsaga e'tibor qarating. Xodimlarimizni 99% oliy ma'lumotlilar tashkil qiladi. Hozirgi kunda. Shundan 14% huquqshunos. 50% pedagoglardan olganmiz. 35% boshqa oliy ma'lumotli hamda 1% o'rta maxsus ma'lumotlilar tashkil etadi. Lekin amaliy ish tajribasiga ega bo'lganlar staj bo'yicha 1 yilgacha 26% xodimlarimiz 1 yilgacha bo'lgan xodimlarni tashkil qiladi. Hali ko'nikmasi ham yo'q. Endi o'sha oldin nima ish qilgan bo'lsa, qayerlardan o'qigan bo'lsa, o'sha turishda kelyapti. Biz shu uchun ham 3 oylik kurslarni haftaning har shanba kuni o'qitish ishlarini va qishloq, shahar modullari asosida inspektorlarni onlayn platforma orqali o'qitib boryapmiz. Ya'ni 3 tomonlama o'qitib boryapmiz. Shunday bo'lsa-da shu aynan 1 yilgacha bo'lgan xodimlarimiz 1 yildan 3 yilgacha bo'lgani 23%, 3 yildan 5 yilgacha 17%, 15 yildan ortiq xodimlarimiz 7% tashkil qilar ekan. Albatta bu xodimlarning ichidan bitta ikkita shunday chiqib qoladi. O'zini juda katta lavozimda o'tiribman deydi yoki xizmat formasini kiygani qandaydir unga imtiyoz beradi deb o'ylaydi. Lekin bunday xodimlarimizdan biz voz kechamiz. Har qanday holatda fuqaro bilan to'g'ri muomala qilmagan xodimlar to'g'risida ma'lumotga egamiz. Sababi har kechqurun tungi xizmatga tushadiganlarga shunday yo'riqnomalar beriladi. Xush muomala bo'lishlik, qonuniy tanishtirishlik, xizmat kerak bo'lsa guvohnomasini so'ralganda ko'rsatishlik va buni uchun og'rinmaslik. Buni hech ham yomon tomoni yo'q. Fuqaroni so'rashga haqqi bor, qonunda belgilangan. Uni undan keyin muloqotni boshlasa ham bo'ladi, o'zini tanishtirib, albatta. Xizmat guvohnomasi ko'rsatib, nimaga to'xtatilganligini fuqaro bilgandan keyin muloqotni boshlasa ham bo'ladi. Chunki ignidagi formasigagina ishonib buni ichki ishlar xodimi ekanligiga amin bo'lish qiyin, chunki matbuotda ko'ryapsiz, xabaringiz bor, ichki ishlar xodimi kiyimidagi, lekin soxta xodimlar ham aniqlanyapti keyingi paytlarda. Bir necha bor kuzatildi bunday hodisalar. Ya'ni mana formam bor-ku, nima qilasan hujjatimni deyishga haqqi yo'q, to'g'rimi? Shunday. Tahliliy va eksklyuziv materiallar, jamiyatimizni qiynayotgan muammolar va ularning yechimlari. Kunuz Telegram kanaliga obuna bo'ling.